Alaykum, saroyimizning ashaddiy obunachilar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, mana shunaqa sifatli qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani O'qituvchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida narxlarni yoriyotgan trenddagi arzonchi, оптом chi Ibrohim akamni qo'y fermerlariga kelganmiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Bugun hafta kuniga shanba, 25 aprel. Qaytaraman, bugungi videolarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani O'qituvchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida narxlarni yer bilan bitta qilayotgan arzonchi, оптом chi Ibrohim akamni qo'y fermalarida olib boryapmiz, akalar. Xudo xolasa, narxi o'ta yengil bo'ladi, bo'shashga bo'ladi bugun. Assalomu alaykum. Alaykum Ibrohimjon aka, assalom. charchamang. Ismoil uka, charchamay keldingmi? Ertalabdan, oldingizmi? xudo xolasa, ishni boshlab oldik, uka. Hop. Bugungi, aka, bir 3 partiya qo'yimiz bor. Har doimgidek ma'noli qilib chiqarishda davom etamiz. Ha, uka, bugungi, xudo xolasa, qisqa video qilamiz. Qolganini har doimgidek telefon qilsa, o'zlariga tashlab beraveramiz videolarni. Birovni vaqtini olmaymiz, xodimlarni vaqtini olmaymiz. Ilojini boricha, akalar, tez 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 video qilamiz. O'shani hisobiga agar, masalan, qo'y ko'p, lekin ikki partiya ozgina ozgina chiqaramiz. Qolganini telefon qilsangiz, bemalol videosini tashlab berishaveradi. Hammasi, Qo'y akalar, soni tik dumba ko'p-da. variantlari ekan. Unaqa ichida shalpi dum bosilib ketgan dumbasi ko'rinmayapti. Oyoq qo'llari uzun, quloqlari shalpang quloq, qulog'ida berkalarigacha turibdi. Ukol vaksinasi qilingan, Ukol tayyor vaksinasi narsa. bo'lgan, uka. Qulog'i ham bunaqa Juni aksariyati olingan. butun. Juni Juni olingan, olingan, ukol без расход. vaksinasi qilingan, без расход. Bir og'iz telefon qilsangiz, uyingizga kirib boradi. Telefon qiling, ishingiz bitadi, Xudo xolasa. To'g'risi, qaytaraman, bozordan bitta qo'yni olsangiz, uni junini oldirish kerak, ukol vaksinasini qildirish kerak, lekin mana bu Ibrohim akamga telefon qilsalaring, hammasi tayyorda. Boqishga tayyor narsa. Ukol vaksinasi qilingan, juni olingan, доставка si ham бесплатно bo'lyapti. Yana sizga nima kerak, hoji aka? Bir og'iz telefon qiling. Xudo xolasa, hammasi yo'lida bo'ladi narxlari. Bularda, aka, bo'ylari qanaqa endi? Bo'ylari? Bo'ylari 70 плюс минус. 70 плюс минус. Barra qo'yda asli bo'yini aytilmaydi-yu. Endi ko'z taxminida. Bo'ylari 70 плюс Yosh минус. oyligi? Uka. Yosh oyligi 5 oylik плюс. Доставка si? Доставка si Samarqandgacha бесплатно. Samarqandgacha yetkazib Kelishilgan beraverasiz. holda qayga bo'lsa yetkazib berilaveradi. Gap yo'q. Endi uzoqroqqa bo'ladigan bo'lsa, yarmi sizda, yarmi ularda, Ha, yo bir shunday yelka qo'yib kelishilgan yuborasizda. holda, aka. Ha, ular ham yelka qo'yib yuborishadi, Xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, доставка dan muammo yo'q. Hammasi, Xudo xohlasa, kelishilgan holda bo'ladigan narsa bu. Samarqandgacha nechta olib yetkazib berasiz? 5 tadan oshig'iga yetkazib beraveramiz. Gap yo'q. 5 tadan oshiq 5 bo'lsa tadan oshiq Samarqandgacha. оптом, uka, bizga. Buni nechta Оптом ga- qo'chqor, nechta sovlig'i bor? Hop. 26 ta son, uka. Hop, 20 tasi qo'chqor, 6 tasi urg'ochi. 20 tasi qo'chqor, 6 tasi urg'ochi. Ha. Mana shu Mersen bilemaliklar, sariq berkaliklar erkak Mana bu qo'chqor. toji borlarchi? Toji borlar urg'ochi. Toji borlari urg'ochi. Aka, Urg'ochini baribir gultojilarida urg'ochini. Go'zallari. Mana urg'ochilarni qarang, uka. Aka, baribir narxida tatayini. Bular Narxi arzon narxini, bo'lsa, xudo qarang. xohlasa, uka, qo'rqmay aytaveraman, mana narsani soliq narxida beraman. Narxi arzon bo'lsa, Soliq narxida. hamma olib qo'yaveradi. Bir joyga 3 million 400 dan olishsin, kami ham bor. 3 million 400 dan. Ha. Qancha kami? 100 mingdan tushib beraman sizga 3 million 300 dan bir joyga soliq 3 million narxida. 300 dan. 3 million 300 dan. Gap yo'q. Ibrohim aka, zo'r narx, aka, keyin 3 oz moz million tushib 300 dan bermasangiz. zo'r narx, Yo'q, soliq narxida qarang-da. bo'lyapti, uka. 5 oylik soliqlar 3 million 300 bo'lyapti hozir. Albatta, lekin 3 million 3,5 ustida bo'lyapti. 3 million 300 dan Aka, sovlig'ini narxida meni bo'lyapti, ham uka. gapimni eshiting. Ha, Erkak kishi lavzi bilan. Boshida arzon qo'yib beraman deb lavz qildingizmi? Lavzimni ustidan chiqib 3 million 300 dan qo'ydim. Bo'pti, yana oz-moz yo'l qo'yib berasizmi? Oz-moz emas, bitta dadil o'tib beraman. 3 million 200 dan bir joyga olishaversin, uka. Gap yo'q. 3 million 200 dan. 3 million 200 dan sovlig'i ham, qo'chqori ham, uka. Gap yo'q. 3 million 200 ming so'mdan, akalar, yeri yeri qo'zilar. To'g'risi, boshqa savdogarlarga ham, bozorga ham, любой joyga solishtirib ko'rishingiz mumkin. 3 million 200 ming so'mdan bunaqa qo'yiladi, Bozorga bermaydi. uka, bunday-da. Bozorga keladigan odam ham, telefon qiladigan odam ham bozorga chiqib bir ko'rib narx navoni. Asli bozorni Bemalol. ko'rib kelishyapti. O'shanday qilib telefon qilishaversin, yo meniga kelishaversin. Bozordan arzon, xudo xohlasa, aka. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 3 million 200 ming so'mdan sovlig'ini olsa 100 ming tushib berasiz. Kelishdikmi? Sovlig'ini olsa kelishamiz, uka. Behayr ish bo'lmaydi. Kelishamiz. Tanlab olishsa nima deymiz? Tanlab olishsa ham shu 3 million 200 dan ketaversin. Tanlab olishga ham beraverasiz. Tanlab olishga ham 3 million 200 dan. Mashalloh. Optimga olishsa 3 million 190 mingdan olishsin, mana 10 ming chiqib qo'yadi. 190 ming emas, chiroyli qilib o'tib berasiz, hammasini olishsa aka. Behayr ish bo'lmaydi deyapman, telefon qilsin, ishlarni bitiramiz. Optimga 5 tani haydab olishsa ham ketaveradi. Ha, o'sha narxda ketaveradi. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar akalar. Bitta olsangiz ham 3 million 200 ming so'mdan bunaqasi bo'lmagan. Aloqaga chiqing, ishni bitiring. Keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Keyingi partiyamizga ham zo'rlar. Ikkinchi partiyamiz akalar. Ikkinchi va oxirgi so'nggi partiyamiz. Narxlari ham o'ta arzon, o'zi ham sifati zo'r. Soni nechta uni Ibrohimjon aka? 35 ta aka. Soni 35 ta. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? 5 ta sovlig'i bor. 5 ta sovlig'i bor. Qo'chqor. 30 ta qo'chqori bor. Shunaqa. Hammasi akalar e'tibor bering, oyoq qo'llari uzun, simjun. Simjunini ko'pchilik so'rayotirdi. Toza simjun hisorisini. Toza hisorlar aka. Ko'pchilik so'radi. Mana sizlarga akalar toza hisorini, o'tga tashlanishini ko'r aka, o'tga tashlanishini. Yeb ichishiga, yeb ichishiga garantiya. Mana shunaqa o't o'sib turgan joy bo'lsa bo'ldi. Mana shu 5-4 santim o't o'sib turgan joy bo'lsa, to'yaveradigan narsa. 1 soat aylantirsangiz qonni to'yadi. Somonni ham yuradi aka. Hamma narsani yuradi, hamma narsani yeydi. E'tibor bering akalar, hammasi qulog'i uzun, boqib maza qiladigan variantlari. Bularda aka qayergacha yetkazib berasiz? Bularga ham Samarqandgacha aka. Samarqandgacha besplatni kelib boradi. Niyatgasi yo'q, Samarqandgacha ketdi mana shular. Gap yo'q. Akalar, e'tibor bering, hammasi baqaloq, sifati zo'rlar ekan. Necha oylik bular? Bular 4 oylik plus. 4 oylik plusda. Plus. Sarig'idan, kashtanidan, simjun hammasidan bor. Hammasini akalar qurbat yetgan odam bitta olib qo'ysa maza qiladi boru. Mana shu narsani kuzgacha boqsangiz, xudo xolasa, qo'chqorlari o'zi normal semirib qo'chqor bo'ladi. Hozir ham o'zi ancha o'zgarib qolgan ekan, katta-katta bo'lib. Sovliqlarni avgustda qo'shsa bo'laveradimi aka? 5 dona sovliq bor dedingiz a? Ha, avgustga tayyor ular. Sovliqlari 5 oylikka yaqin. 5 oylikka yaqin. Sovliqlarni akalar avgustda qo'shsangiz, haqiqiy o'sha yetilgan paytda o'sha 5 ta qo'ylari 10 ta bo'ladi bu yildan keyingi aka. 10 ta bo'ladigan varianti. Ibrohim aka, bular ham aka narx qoldi. Narx arzon bo'lsa, xudo xolasa, hamma olib qo'yaveradi. Hamma oladigan qilib qarang. Chiroyli qilib ayting. Unaqa haligi falon piston tevadan kelmangda bo'ladiganini chiroyli qilib aka. Bo'ladigan bitta magazin narxini aytaman. Videoni qisqa qilaveraylik. Mana narsani bir joyga olishsin 3 million 150 mingdan olishsin. Mayli 50 mingdan o'tib berdim. Magazin degani yo'q, magazin narxi emas, so'rashadi 3 million 150 bo'ladi, so'rashadi ozmas. Opsha olganga, optim olganga, bo'p, hammasini olganga emas. 5 tadan oshiq optim, optim olganga xayriga o'tib beraman. 3 million 150 tanlab olishga ham beraveramizmi? 3 million 150 dan ichidan tanlab olishaversin. Gap yo'q. Mana mujikcha gap bo'ldi. Gap yo'q. Menga qara, mana uni sovliqlarini 3 million 100 dan olishaversin. Akalar e'tibor bering, hammasi yeb ichib turibdi mana, yeb ichishiga so'z isboti bilan deydi-yu. Ulgurib qolasizlar. 3 million 150 dan xudo xolasa ularga kirib boradi. 3 million 150 dan xonadonlarga kirib boradi. Tanlab olishga ham o'sha narx. Gap yo'q. 10 kun sinov muddati uka. Lekin optim olishsa o'tib berasiz, chiroyli qilib. Optim olishganga xayri bor. Gap yo'q. Akalar bo'lmasa videolarni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Akamiz bitta tanlab oladiganda ham o'ylab gapiryaptilar. O'shaning uchun otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar. Ko'pchilik tanlab olishga falon pul deydi, lekin akamiz tanlab olishga ham optimga ham bitta narx aytdilar. Tanlab olishga ham o'sha narx. Bo'lmasa videolarda yakunladik.